Bular chiqib o'tirganlar mashinaga, sigaretlar chekkandan keyin nekroz paydo bo'lgan deyaptilar. Barakameraga borishgan faqat mashinaga o'tirib, число si ham bor. Nekroz qachon birinchi chiqqanini ham число sigacha bor, rasm, videosi bilan. A bular mashinaga o'tirgandan keyin bo'lgan nekroz deyishyapti. Uyalinglar, Allohdan qo'rqinglar. Allohdan qo'rqinglar. Birga chekib o'tirgan videolarimizni qo'yib tashlayman hozir. Hamma gapingizni qo'yib tashlayman, Allohdan qo'rqinglar. Nekroz barakameraga borgani bu. Barakameraga borgandan keyin boshlangan deyaptilar. Nekroz ikkinchi kuni bo'lgan, rasmi bor, число si bilan. A u chekkandan keyin nimadir qilgan deb yozilgan, tushunmadim. Ruxsat berilmagan, anaqa ruxsat berilmagan deysiz, lekin o'zlari ruxsat berganlar chekishga. O'zlari o'tirib birga chekkanlar, bir pachkagacha ruxsat berganlar. Nima farqi bor? E sen jim o'tirgin, qizim, yosh bola, ko'timdan chiqqan bo'qimsan. San gapirma, san o'zing. San olib keltirdinglar qizimni.